Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Ulug'bek Oxunov. Man shokdaman. Mani bugun siz lol qoldirdingiz. Dahshat. Rahmat kattakon. Dahshat. Hozir man haqiqiy san'atkorni mana shu sahnada ko'rdim birinchi marta. Mana shu shou mobaynida birinchi marta menga manzur bo'lgan, menga yoqqan judayam bir ajoyib, zo'r, dahshat nomer bo'ldi va chach. Rahmat. Wow. Вообще man manimcha muxlis bo'lib qolaman shu bolaga. To'g'risi, Ulug'bek, man shokdaman. To'g'risi, man siz bugun boshqacha ko'zimga ko'rindingiz. Nima ham deyman endi? Meni maktabim. Qora ko'zlari marjon, yurishlari ofatijon, guldan go'zal javoling yoqadi menga yomon. Ammo sen shu zamon yo'l ey qaytamon, yoki ketar bo'lding ey, yoki ketar bo'lding ey, sen o'sha Avstraliya tomon.